Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbari joriy yilning 13-iyun kuni standartlashtirish va sertifikatlashtirish sohasidagi samaradorlikni oshirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Iste'mol madaniyati rivojlangan bugun kunda sifat birinchi o'ringa chiqmoqda. Bu borada butun dunyo tushunarli til bu standart deydi davlatimiz rahbari. Mamlakatimizda ham barcha sohalarda xalqaro andozalar joriy etilmoqda. Masalan, qishloq xo'jaligi korxonalarida Global GAP va organik to'qimachilikda AECO tekst standarti asosida mahsulotlar tayyorlanmoqda. GSP Plus tizimi orasida 6200 turdagi mahsulotlarni Yevropa ittifoqiga bojsiz eksport qilish imkoniyati yaratildi. Lekin bu sohada o'zini sifatni oshirish, zamonaviy laboratoriyalar tashkil etish, ishlab chiqaruvchilarga yo'l ko'rsatib, eksportni ko'paytirish bo'yicha hali o'zgarishlar sezilmayotganini ham ochiq ta'kidladi davlatimiz rahbari. Standart, karantin, veterinariya idoralari hamda gigiyenik laboratoriyalar, demak, yagona siyosat yurtilmasdan tadbirkorlarga ko'makchi bo'lmayotgani ham qayd etdi davlatimiz rahbari. Hududlarda 150 ta laboratoriyaga ehtiyoj mavjud. Misol uchun, quritilgan mevani eksport qilish uchun 27 xil tahlil qiladigan laboratoriya kerak. Lekin birontasi ham bunday muassasa yo'qligiga bir davlatimiz rahbari yana bir bor ta'kid qo'ydiki, gap tadbirkorlarni bu muammolarni va mahsulotlarni demak Yevropa bozorlariga olib borgandan keyingina mana shu muammolar sezilayotganligini ham ta'kidladilar. Shu bois yig'ilishda standartlashtirish, sertifikatlashtirish va metrologiya sohalarida samaradorlikni oshirish, muvofiqlikni baholash jarayonlariga zamonaviy usullarni joriy qilish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar belgilandi. Bu haqda so'z yuritish maqsadida bugun studiyamizga Toshkent shahar sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Bobur Qurbonov taklif qilganmiz. Bobur Jamolov, dasturimizga xush kelibsiz. Bobur Jamolov, kering tomoshabinlarimizga mana shu fikrlar doirasida avvalo xalqaro akkreditatsiya haqida bir tushuncha bersak, u o'zi nima, qanday bir qulayliklari bor mamlakatimizga, bugun muttasil bozor iqtisodiyoti tamoyillarida imkoniyatlarimiz kengayib borayotgan bugungi kunda bu tushunchalar qay darajada bizga asqotadi? Rahmat. Har bitta davlatni o'zida o'zini qonun qoidalari, amaldagi qonun qoidalari bor va shu amaldagi qonun qoidalariga asoslangan holda ichki bozorida iste'molchilarga mahsulot yetkazib beruvchi, ishlab chiqaruvchi korxonalarimizga qo'yiladigan talablar bor. Mana biz bilamizki, mana O'zbekiston hududida qaysi tur mahsulotni ishlab chiquvchi korxona bo'lsa, unga qo'yilgan talablari asosida, demak, o'sha ishlab chiqarish jarayoni texnik shartlariga mosligi, oxirida ishlab chiqilgan mahsulotning o'sha sifati va xavfsizligi to'g'risidagi muvofiqlashtiruvchi sertifikatsiya organlaridan olingan o'sha sertifikatlar asosida ichki bozorimizda bemalol o'zini mahsulotini, demak, tarqatib savdosini amalga oshiriladi. Xuddi shunaqa qoidalar dunyodagi barcha davlatlarda mavjud. O'zini ichki tartib qoidalari. Endi mana hozir aytayotgan eksport va import masalalari bo'yicha ham o'zini tartib qoidalari bor har bitta davlatning. Misol uchun O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarimizni hozirgi kunda mana bizda O'zbekiston milliy akkreditatsiya markazlari tashkil etilgan. Mana bizani laboratoriyalari ham shu milliy akkreditatsiya markazidan maxsus guvohnomaga ega va o'zimizni ichki qonun qoidalariga amal qilgan holda biz o'z faoliyatimizni olib boramiz. Endi eksport operatsiyalariga keladigan bo'lsak, bu yerda xalqaro akkreditatsiyadan o'tgan laboratoriyalar, o'sha xalqaro sertifikatga ega bo'lgan laboratoriyalar orqali shu eksportga tayyorlangan mahsulotlar laboratoriya tahlilidan o'tkazib eksport qilinsa, u hech qanaqangi muammoga duch bo'lmaydigan mahsulot hisoblanadi va bemalol chegaradan chegaraga o'tib ketadigan mahsulot hisoblanadi. Biz bu jarayonda o'rganishlar o'tkazganimizda Yevropa mamlakatlaridan boshladik. Mana Yevropa mintaqasida 28 ta davlat bir-biridan qo'shni bitta mintaqada yashashadi. O'tda yagona tizim yaratilgan. Demak, sertifikatsiya, metrologiya, akkreditatsiya hamda o'sha mahsulotlarga sifat sertifikatlarini berish markazi yagona tizimga ulangan. Demak, Germaniyada ishlab chiqarilgan mahsulot o'sha sertifikatiga ega bo'lsa, Fransiyaga, Angliyaga, boshqa davlatlarga bemalol, demak, u eksport qilinishi mumkin, hech qanaqangi chegara o'tda hech qanaqangi muammolar yo'q. Shu o'rganish jarayonida biz bu narsaga duch keldikki, bularda, demak, 6 ta markaz tashkil qilingan, shunaqa akkreditatsiya markazlari. Shularning ichidan bittasi Turkiya akkreditatsiya qo'mitasi ekan. Biz hamkorlarimiz bilan shulardan bir o'rganish o'tkazsak, shu Turkiya akkreditatsiya markazi ham shu yagona tizimga kiritilgan. Ularni maxsus o'sha logotiplari bor va dunyoning juda ko'plab mamlakatlarida bularni auditorlari borib, joylariga borib, o'sha laboratoriyalarini ko'rib, jihozlanganligini, yangi zamonaviy asbob-uskunalar bilan borligi, yo'qligini hammasini ko'rib turib, o'sha yerda
bula xulosa beradi deb va o'sha laboratoriyaga xalqaro milliy akkreditatsiyani a'zosi bo'ldingiz degan bir guvohnomani berilgandan keyin demak shu laboratoriya o'z-o'zidan shu tizimga kiritiladi. Hmm. Demak shu laboratoriya bergan xulosasi Yevropa mamlakatlariga qaysi davlatlarga bularni qo'li yetgan bo'lsa o'sha davlatda laboratoriyasi ham o'sha mahsulotlarni eksport qilinishga o'z hissasini qo'shadi. Demak o'sha ishlab chiqarilgan mahsulot shu laboratoriyaning xulosasiga asosan bemalol eksport qilinishi mumkin. Bog'jam olish kerak mana shu jarayonlarni bir siz faoliyat olib borayotgan bir Toshkent shahri misolida bir tahlil qiladigan bo'lsak, aynan mana shu xavfsizlik darajasini aniqlash borasida boshqarma tomonidan bugun o'sha import eksport qilinayotgan mahsulotlarning bir xavfsizlik darajasi tomonidan mana boshqarma tomonidan qanday bir loyihalar qanday bir tashabbuslar amalga oshirilmoqda? Hammaga ma'lum, O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarorlari bo'yicha bizani sanitariya epidemiologik osoyishtalik va javob samatligi xizmati tashkil etilgan. Shu qarorlariga binoan asosiy bir yo'nalishlardan bittasi mavjud bo'lgan laboratoriyalarimizni ta'minlash hamda eng zamonaviy yuqori texnologiyaga ega bo'lgan asbob-uskunalarimizdan jihozlash masalalari qo'yilgan. Hattoki uni mablag'lari ham ko'rsatib berilgan shu qarorlarda. Hozir kunga kelib bizga ayrim jihozlarni olib keldik. O'zimizni shu Toshkent shahar markazida hamda boshqa viloyatlar markazlariga shu asbob-uskunalar yetib kelindi. Hozir bu asbob-uskunalar joy-joyiga o'rnatildi. Mana endi ikkinchi savol paydo bo'ladi bu yerda. Qani shu yangi asbob-uskunalar olib kelindi. Shu yerda kim ishlaydi endi? Qaysi xodimimiz ishlaydi? Bizani xodimimizni shu salohiyati, bilimi yetadimi, yo'qmi shu? Chunki bu asbob-uskunalarni biz eshitganmiz-ku, lekin qo'limizdan ushlamaganmiz, ko'rmaganmiz, qanaqaligini ham bilmasdik. Mana endi shu jihozlar keldi. Demak, bizga kadrlarni shu masalaga tayyorgarligini olib borishimiz kerak. Mana hozirgi kunda to'g'ri savol aytdingiz, bizga ham shu eksport qiluvchi mahalliy o'zimizdan ishbilarmonlarimiz, tadbirkorlarimiz, agrofirmalarimiz murojaat qiladiki, bizga mana shu davlatlarga eksport qilyapmiz, shu mahsulotimizni bizga shu o'rganib, sertifikatsiyasi masalasida amaliy yordam berishlarini so'raymiz deb murojaat qilishadi. Bu hammasi elektron tizimda. Ayrim holatlarda tadbirkorlar o'zi keladi. Bizaga shuni qarab beringlar, ishlab chiqarish jarayonini o'rganib beringlar, menga bir yordam beringlar, shu eksport qilmoqchimiz. Ertaga bizani mahsulotimizga muammo bo'lmasin. Shunda bizani mutaxassislar joyiga chiqib, o'rgatib, ko'rib, kerakli bo'lgan namunalarni olib keladi-da va zamonaviy o'sha asbob-uskunalarda xulosalar tayyorlanib, biza uni go'standartga jo'natiladi, keyin go'standartdan ular muvofiqlashtiruvchi sertifikatini olib, demak eksport operatsiyalarini amalga oshiriladi. Lekin boyiga aytayotgan narsa, har bitta davlatda eksport va import masalalari bo'yicha o'zini qonun qoidalari, talablari bor. Shuning uchun hozirgi kunda shu yangi jihozlar olib kelinishi va oldimizda turgan maqsadimiz shu xalqaro milliy akkreditatsiya markazlari bilan hamkorlikda shularni a'zosi bo'lib kirish. Toshkent shahar markazimiz va shu laboratoriyalarimizdan shu o'rnatilgan tartib ro'yxatdan o'tkazish masalasi hozir birinchi o'rinda turibdi. Rahmat. Davlatimiz rahbarining bir tanqidiy bir mulohazalarga e'tiboringizni qaratmoqchimanki, aynan quritilgan mevani eksport qilish uchun 27 xil turdagi tahlil qilinadigan laboratoriyalar talab qilinishini bir ta'kidladilarki, lekin O'zbekistonda birorta ham bunday bir laboratoriya yo'qligini, demak, to'qimachilik mahsulotlarini Yevropa bozoriga olib kirish uchun zarur bo'lgan 61 ta laboratoriya tahlilining 16-tasi yo'lga qo'yilmaganligini ham alohida bir tanqid qilib o'tdilarki, umuman bu borada nimalarni amalga oshirish ko'zatilyapti bugun soha vakillari tomonidan? Mana hozir birinchi galda o'sha laboratoriyalari yo'q yoki tashkil etilmagan joylarda, demak o'sha laboratoriyani tashkil etish masalasi birinchi o'rinda turibdi. Mana ayniqsa qishloq xo'jalik mahsulotlari, bilamiz O'zbekistondagi quruq mevalarini butun dunyoda aholisi juda yaxshi ko'radi. O'zligi doim mana komandirovkalarga borgan shu mevadan olib kelinglar deb iltimos qilishadi. O'shaning uchun bizani mevalarimizga juda ehtiyoj katta. Agarda shu laboratoriya o'z vaqtida hozir tashkil etilib, o'sha xalqaro akkreditatsiya markazlaridan o'tib sertifikatsiya beradigan bir organ bo'lib tashkil etilsa, bizani quruq mevalarimiz hech qanaqangi muammosiz Yevropa deymizmi, Amerika, boshqa davlatlarga ham bemalol yetib borilishi uchun imkoniyat yaratiladi. Bu esa o'z navbatida O'zbekistonni eksport salohiyatini bir necha pog'onaga ko'tarishga amaliy yordam beradi. Demak, birinchi vazifalarimiz shu laboratoriyalarni tashkil etish, ularga shu zamonaviy asbob-uskunalarni ta'minlash va uchinchisi kadrlarni yetarli darajada tayyorlash, chunki yangi asbob-uskunalarda ishlash uchun shu kadrlarimiz salohiyati, bilimi shunga yarasha bo'lishi kerak.
Bu bitta yo'nalish. İkinci yo'nalishi mana bizani o'zimizdan sohamiz oladigan bo'lsak, bizda hozir 70-80% asbob-uskunalarimiz hammasi yangilandi. Toshkent shahar markazida yana bir 5-6 ta asbob-uskunalarni poylab turibmiz. Shular kelishimdan bizda darro o'sha Turkiya akkreditatsiya markaziga buyurtma berishni rejalashtirib qo'ydik. Keyin bemalol ishlarimizdan amalga oshiramiz. Chunki bular to'liq jihozlangan laboratoriya bo'lgandan keyin bular o'zini mutaxassisini ajratadi. Shu mutaxassis kelib, butga kelib, butun protsedurasini ko'rib, o'rganib, jarayonlarni bilib, xodimlar bilan suhbat o'tkazib, ish jarayonini ko'rib, shu yerda bir xulosa yozadi-da va elektron tarzda Turkiyaga jo'natib, o'tdan keyin javob keladiki, mana bo'ldi Toshkent shahar markazi laboratoriyasi shu xalqaro akkreditatsiya tizimiga ulandi va mana sizga logotip deb bizga shu maxsus logotipni olishni bizga niyat qilib qo'yganmiz va shunga harakat qilamiz. Bobur Jamol so'zingiz aytingiz, tadbirkorlari bir faolligi oshib boryapti dedingiz. Mana shu tadbirkorlarimizni ham mana shu xalqaro bozorga jalb qilish uchun tizim tomonidan qanday bir yordam berilyapti, amaliy ko'mak ko'rsatilyapti? Mana hozir kechagi topshiriqdan keyin mana shu eksportdan shug'ullanmoqchi bo'lgan korxonalarimiz yoki mana o'zini sifatli mahsuloti boru eksportdan hech qachon shug'ullanmagan korxona tashkilotlarimiz ham bor. Mana o'sha korxona tashkilotlarga, ishbilarmonlarga, tadbirkorlarga biz o'zimizning malakali xodimlarni biriktirib, ular bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Demak, o'sha ishlab chiqarish jarayonini yana bir marta ko'zdan kechirib chiqamiz. O'sha yerdagi ishlab chiqarish jarayonida mavjud bo'lgan kichkina laboratoriyalar bo'lishi kerak. Uni jihozlanishini ko'rib chiqamiz. Mahsulotlarni yana bir marta ko'rib chiqib, reyestrga kiritib, mana bu mahsulot bemalol Yevropa davlatlariga chiqarilish imkoniyatiga ega bo'ldi. Mana bu xalqaro sertifikatlarni olishi ham darajasi ko'tarildi degan ma'noda biz bular bilan hamkorlikda ishlaymiz. Hozirgi kunda mana Toshkent shahar hokimligi bilan hamkorlikda biz shu eksport qiluvchi korxonalarni ro'yxatini olamiz. Eksport qilaman degan korxonalarni ham alohida ro'yxatlarini hozir shakllantiryapmiz qaytadan va shu xodimlarni biriktirib, shular bilan hamkorlikda ishni amalga oshiramiz va albatta buni natijasi yaxshi tomonga buriladi. Bobur Jamol, o'zingiz fikr boshladingiz, o'sha kadrlar masalasi bo'yicha bugun kadrlar potensialini yuksaltirish, zamonaviy ko'nikmalarni ularga berish, eng so'nggi texnologiyalar bilan ishlash, qolaversa xalqaro bir amaliyotlar bilan yana ham yaqinlashtirish. Bu borada bir qanday qadamlar tashlanyapti? Aniq bir loyihalar bormi? Yoki shu kungacha bo'lgan bir amaliy ko'nikmalarni egallagan bir seminarlarda ishtirok etish jarayonlarida bir misolda fikringizni davom ettirsangiz. Mana boyaga aytganimdek, mana yangi asbob-uskunalar kirib keldi. Yevropada ishlab chiqarilgan ularni ishlatish uchun kadrlarimizni biz tayyorlashimiz kerak, ularni o'qitishimiz kerak. Mana birinchi qo'ygan qadamimiz, boyaga aytganimdek, Turkiya akkreditatsiya qo'mitasi bilan hamkorligida biz shu o'qish seminarlarini tashkil etdik. Yurtimizda shu turli viloyatlardan ishlab chiqarish korxonalaridagi laboratoriya xodimlari, bizani laboratoriya xodimlari, shu bakteriologiya, virusologiya, toksikologiya, parazitologiya laboratoriya xodimlari ishtirokida 20 kishidan ziyodroq bizani hamkasabalarimiz, laboratoriya xodimlari Turkiya davlatiga borib, mana shu iyun oyida, 1-iyunda o'qishimiz boshlandi. 10 kun ichida shu yerda o'qishlar tashkil etildi. Ko'p narsani biz o'zimizga yangilik deb oldik. O'sha ayniqsa o'sha men boyaga aytganimdek, butun Yevropa yagona tizimiga kirish masalalari bo'yicha juda ko'p savol-javoblar biz berdik va ularga javoblarni bular bizga berishdi. Hattoki o'sha Turkiya akkreditatsiya markazining prezidenti, o'sha rahbari bizani o'zlari kutib oldi. Bizani delegatsiyani mana bu ham bir qadamimiz deb hisoblasak bo'ladi. Endi shu o'qish jarayonida biz shu narsani ko'rdikki, asosiy qiyotgan masalalarimiz bir xil. Lekin chuqurlashgan, yangi zamonaviy asbob-uskunalar qo'yilgan. Agarda O'zbekistonni o'sha milliy akkreditatsiya markazi talabiga binoan bitta mahsulotga 3ta, 4ta yo'nalish bo'yicha analizlar qilingan bo'lsa, bu Yevropa standartlari bo'yicha 7ta, 8ta yo 9tagacha bo'lmaydi, balki 10ta bo'lishi mumkin. Chunki yangi asbob-uskunalar joriy etilyapti, yangi texnologiyalar joriy etilyapti ishlab chiqarish jarayonida, yangi mahsulotlar, yangi kimyoviy vositalar, yangi qo'shimchalar qo'shilyapti. Shuning uchun buni yo'nalish, analiz qilish yo'nalishlari sal ko'paygan. Shuni agarda biz ixtiro qilib o'zimizda shuni kiritib olsak, hech qanaqangi muammo bo'lmaydi. Bu tadbirkorlarimizga qulaylik olib keladi. Chegarada hech qanaqangi muammo bo'lmasdan mahsuloti
o'sha Yevropa davlatlariga, Amerika davlatlariga, boshqa davlatlariga shu xalqaro akkreditatsiya tizimiga kiritilgandan keyin qanaqangi muammosiz eksport operatsiyalari yengil o'tadi. Umuman mana shu jarayonlarda tadbirkorlar bilan, ishlab chiqaruvchilar bilan hamkorligi qanday mana shu tuzilmalarda Turkiyada? Mana u yerda ham o'sha ishlab chiqarish korxonalarida ham laboratoriyalari mavjud. O'sha Turkiya akkreditatsiya markazi xodimlari, auditorlari ular bilan hamkorlikda doim ishlar ekan. Qanaqa yangilik bo'lsa borib o'rgatar ekan, nima o'zgarishlar bo'lsa borib tushuntirar ekan. Ular o'sha tadbirkorlarni ham yig'ib, o'sha ayniqsa laboratoriya xodimlari bilan ular ko'proq ishlar ekan. Ularni chaqirtirib, hamkorlikda qanaqa o'zgarishlar bo'yapti, yangi asbob-uskunalar masalalar bo'yicha standartizatsiyaga kiritilgan o'zgarishlar bo'yicha doimiy ravishda bularda muloqot qo'yilgan. Hammasi elektron shaklda. Biz ham mana shu masalani yo'lga qo'ymoqchimiz. Agarda mana viloyat Toshkent shahar viloyat va respublikamizda 14 ta 16 ta mana shunaqa laboratoriyalarimiz bo'lsa, viloyat markazlarida va Toshkent shahrida biz ham shu elektron tizimni tashkil qilamiz. Bu majbur bo'lamiz buni qilishga. Chunki viloyatdagi tadbirkor Toshkentga kelmaslik uchun o'sha viloyatda o'zida analizini topshirib, chegaradan olib chiqib ketish masalalari yaqin. Mana Surxondaryo bo'ladigan bo'lsa, bir pasda o'sha yerda o'zida Termizda analiz topshiradi-da, chet elga o'sha yerdan olib chiqib ketadi. Yoki bo'lmasa Toshkentga kelib o'tirmasdan elektron tarzida masalalarni hal qilish, ma'lumotlarni bir-birimizga berish, o'sha analizlarni natijalarini bir-birimizga taqdim etish, buddan keyin xalqaro akkreditatsiya markazlariga shu namunalar chiqib ketdi, mana shu analizlar ketdi sizlarga deb elektron tarzda hammasi o'tdi, ana qilinar ekan tizimda. Har bitta o'sha mahsulot qayerdan ketdi, qayerga bordi, qaysi davlatga kirib keldi, qaysi sertifikatsiya bo'yicha hammasi elektron tizimda shunday yaqil ko'rib turilgan. O'sha O'zbekistonda ishlab chiqargan mahsulotni qaysi laboratoriya berdi, mana logotipi, demak bunga oq yo'l bemalol o'sha akkreditatsiya masalalari bo'yicha, sertifikatsiya masalalari bo'yicha mahsulot chiqib ketaveradi degan. O'sha yagona tizim tuzilgan bu juda yaxshi natijaga beriladigan narsa. Mahsulot turlarimizga bugun qaydirishda bir e'tibor berdingiz. Qanday mahsulot turlarini yana kengaytirishimiz mumkin mana shu Yevropa bozorlariga? Birinchi galda o'sha hozirgi sal muammoli bo'lib turgan joylar bu qishloq xo'jalik quruq mevalarimiz. Agar boyagidagi shu laboratoriyani test tashkil qilib olsak, bular turi ko'payib, yana eksport salohiyati ko'payadi. Keyingi masalamiz bu tekstil. Tekstil masalalari, tekstil mahsulotlari bo'yicha, chunki u yerda krasitillar ko'p. Yangi etilik qanaqadir qo'shimchalar keladi ki bo'lmadi. Ana o'shalarni analizlarini o'z vaqtida o'tkazib, mana mahsulotimizning natijalari mana shunday deb berilsa, u mahsulotlarni eksportga yanada ko'payadi. Men aytaman, o'sha to'siq qiluvchi laboratoriyani masalalari bu yerda asosan. Agarda o'sha bular 10 tur ishlaydi degan qilib beriladigan bo'lsa, 10 tasini biz qilib javobini bersak, bu mahsulot bemalol chet elga chiqib ketaveradi. Demak, hozir birinchi turgan vazifamiz laboratoriyalarni ta'minlash, jihozlash va kadrlarni tayyorlash. Hammasini parallel ravishda olib borsak, o'sha laboratoriya tayyor bo'lgan paytda ham kadrlarimiz tayyor bo'ladi, ham ish jarayoni amalga oshiriladi, ham endi bemalol o'sha xalqaro ekspertlarni chaqirtirib, mana bizani laboratoriyani ko'rib beringlar degan darajagacha boramiz. Tizimni axborotlashtirish bo'yicha bugun qanday bir yondashuvlarni ko'ryapmiz? Qanday yondashuvlar ishlab chiqish nazarda tutilyapti? Birinchi masalamiz mana eksport import operatsiyalari hammasi bizda elektron tarzda olib boriladi. Boshqona qo'mitasi bilan ishlanadi. O'zimizning mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz bo'lsa, ularni ham bir qismi elektron tarzda, bir qismi o'zligi keladi, ham maslahat so'rab ketadi. Men bitta korxonamda bunaqa muammo bo'ldi, boshqa bo'ldi. Lekin agarda o'tgan yildagiga nisbatan bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'zi kelib murojaat qilishlari ham 50% ga kamaydi. Hammasi shu sekin-sekin elektron tizimga o'tyapti. Bizaga murojaat qiladi, qanaqa o'zgarishlar bor, qanaqa mahsulot olib kelishim kerak, qancha bo'lish kerak, qanaqa ishlarni o'tkazib berasizlar degan masalalar shunda elektron tizimda bularning savollariga javoblarimiz ham tayyor. Unga alohida ishlaydigan guruhimiz bor akkreditatsiya bo'yicha, ular alohida shu masalalar bilan ishlaydi. Endi eksport qilinadigan mahsulotlar bo'yicha o'sha bizning ekspert guruhlarimiz boshqalar bilan hamkorlikda ishlaydi. Hammasini o'z vaqtida qilib berishga biz harakat qilamiz, chunki bir sutka qolib ketsa ham bu zarar tadbirkorimizga. Bir sutka oldin bo'lsa o'tda savollar tug'ilishi mumkin. O'shaning uchun hammasi me'yoriy hujjatlarga asoslangan holda tekst qilib shu hujjatlar rasmiylashtirib beriladi. Boshxonadan bir pasta chiqib yo'lga chiqib ketadi bizning mahsulotlar. Sohada yana bir qanday muhim vazifalar turibdi? Shu masalalarga alohida bir yondashish. Endi soha asosida mana men aytganimdek, butun dunyoda
yangi yangi turdagi mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Ayniqsa oziq-ovqat mahsulotlariga turli xil qo'shimchalar ishlab chiqarilyapti. Bu turli xil aromatizatorlar, rang beruvchilar, hid beruvchilar, undan tashqari mana eng dolzarb, dunyoda dolzarb bo'lib turgan masalalar GMO masalalari, demak genda modifikatsiya obyektlari deyiladi. Mana bizda ham shu Toshkent shahar markazida shu GMO bilan ishlaydigan laboratoriyamiz xos tashkil etilgan, asbob-uskunalar olib kelingan. Hozirgi kunda mana shuni metodikalarini hozir biz o'rganish jarayoni ketyapti. Chunki metodikalar bizda O'zbekistonda GMO mahsulotlari ishlab chiqarilmaganligi uchun bizda uni tekshirish metodikalari bo'lmagan. Hozirgi kunda shu metodikalar olib kelinyapti. Asbob-uskunalar bilan hamkorlikda shu narsa ishlamoqda. Bu ham bir tez kunda o'zini o'rnini topsa, demak GMO mahsulotlarini ham biz qaysi sharoitda bo'lmasin, uni tekshirib berishimiz mumkinki, bu mumkinmi, mumkin emasmi, yoki miqdori ko'pmi, miqdori kammi degan masala bor. Undan tashqari mana toksikologiya biz o'sha Turkiyada bo'lganimizda ham bularni ham asosiy yo'nalishi toksikologiya masalalari va parazitologiya masalalari. Toksikologiya degani demak shu kimyoviy vositalarni, kimyoviy moddalarni odam organizmiga ta'sirligi, ta'sirchanligi o'rganilar ekan. Shuning uchun ularda ham shu toksikologiya yo'nalishi bo'yicha alohida bir markazlar tashkil etilgan, alohida laboratoriyalari bor. Bizda ham mana Toshkent markazida toksikologiya laboratoriyamiz bor. Uni hamkorlikda o'sha hozir vivariyasi bor, shu laboratoriya hayvonlari bo'lish kerak o'sha vivariyalarda. O'sha toksikologik jarayonlarni o'rganish masalalari bizda hozir yo'lga qo'yildi. Bir quvonuvchi narsalarimiz shuki, shu laboratoriya to'liq jihozlanib, hozirgi kunda mana xalqaro akkreditatsiyaga tayyorgarligi bir alohida o'ringa ega. Chunki bunaqa vivariy hozir Toshkent shahrida hech kimda yo'q. Rahmat Boburjon Molchi. O'ylaymizki, mana shu yechimini kutayotgan masalalar ko'pligini qolaversa, mana shu masalalar yechimini topishdi. O'ziga xos bir yondashuv mavjudligi bugun tomoshabinlarimizni bevosita bir savollariga javob bo'ldiki, ko'plab tadbirkorlarimiz mana shu sohaga bir yangigina qadam qo'yayotgan bir ishbilarmonlarimiz ham mana shu jarayonlarni yana ham bir takomillashtirish, sifat, samaradorlik degan bir tushunchalarga alohida bir urg'u berishga oshiqishyaptiki, bu jarayonlar muttasil ravishda takomiliga yetib boradi. Aynan davlatimiz rahbari oldimizga qo'ygan bir vazifalar birin-ketin bir yechimga ega bo'ladiki, xalqaro jarayonda, xalqaro bir bozorda eng bir sarxil sifatli mahsulotlarimiz o'rin oladi. Aynan mana shunday bir ma'lumotlar bilan bizning dasturimizda ishtirok etganingiz uchun, to'laqonli bir manbalarimizga taklif qilganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirgan holda ko'rsatuvimizga xush kelibsiz deb qolamiz. Salomat bo'ling. O'zbekiston 24 telekanali esa o'z dasturlarini davom ettiradi. Voqealar rivojini bizga tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr. Salomat bo'ling.